Dünyanın en betartıp memleketlerden biri ve cinayetçilik en avuç olgan devletlerden biri. Meksika'daki narkobaronlar 2014 yıl memleketteki en güçlü mühendislerini özlerinin gepleşişi için şahsi telefon liniyasını yaratıp verişi için mecburlab 3 ay kamokta saklaşken iken. Hukukunu himoya qiluvchi organlarının en tezkor tadbirleri bilengine ular kamoktan azat kılıngan iken. Shu kabi telefon haqidagi qiziqarli ma'lumotlar bilan Turfa olam hozirgi videoroligini sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Dunyodagi mashhur mobil telefonlar ishlab chiqaruvchi Nokia kompaniyasi kelajakda o'zi ishlab chiqargan telefonlarda yangi radio to'lqin ustida bosh qotirmoqda. Mutaxassislarning aytishiga qaraganda, bu radio to'lqin telefon ishlatilmay turganda telefonga quvvat berib turarmish. Bu degani endilikdagi Nokia telefonlarini umuman quvvatlantirish shart emas deganidir. Ammo yangilik qachon ommaga taqdim etilishi hali sirligicha qolmoqda. Uyali aloqa telefonlari shu darajada rivojlanib ketdiki, bugungi kunda mobil telefon hammaning qo'lida bor. Endi eng achinarlisi, uyali aloqa telefonsiz qolishdan qo'rqish ham kasallik sanalib, bu kasallikning nomi nomofobiya deb atalar ekan. Ayrim davlatlarning eng g'alati jazolari va eng zararli mahsulotlar haqida bilishni istasangiz, Antika Olam kanaliga obuna bo'ling. Yaxshi va yangi ma'lumotlar Antika Olamda. Kanal bizning do'stimiz, kanal manzili yuqorida. Mobil telefonlar o'z vaqtida insoniyatga yordam ham bera oladi. 12 yoshlik norvegiyalik bolakay o'rmonda bo'rilardan o'zining mobil telefonidagi metal rock yo'nalishidagi qo'shiqni qo'yib yuborgandan keyin qutulib qolgan ekan. Bo'rilarning ruhiyati bunday qo'shiqni ko'tara olmas ekan. 2012 yılda Amerika Qo'shma Shtatlarining federal tashkiloti FBL xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan jinoyatchini qo'lga oladi. Keyin esa e'tibor bering, uning smartfonidagi ma'lumotlarni olish uchun rasmiy ravishda Google kompaniyasidan iltimos qiladi. Uning smartfoni juda qiyin ochiladigan kalitlar bilan kodlangan bo'lgan. Boshqa mamlakatlar ham Amerika Qo'shma Shtatlaridan ko'rib, samolyot bortida uyali aloqa telefonini ishlatishni taqiqlab qo'ygan. Uyali telefonning samolyot texnikasi va aloqasiga umuman aloqasi yo'q. Bo'lmagan bo'lmaydi ham. Birinchi marta mobil telefonini samolyotda ishlatishni taqiqlagan amerikaliklar samolyot uchib o'tayotgan joydagi aloqalarga mobil telefonining xalaqit qilishini bilib qolishgan. Negaki samolyotdagi uyali telefon pastdagidan ko'ra balandda tez va boshqa aloqa kompaniyalarga xalaqit qilarkan. Hakerlar 20 asrda ham bo'lgan. Endi ma'lumotni aytamiz. 1971 yil John Draper ismli haker oddiy o'yinchoq qushdagi yordamida tasavvur qiling, Amerikadagi AT telefon liniyasini ishdan chiqargan va bu paytda eng qimmat sanalgan mamlakatlararo qo'ng'iroqdan e'tibor bering 12 soat bepul foydalangan. Hozirgi kunda John Draper 72 yoshda bo'lib, u bo'lib o'tgan voqeadan keyin nafaqaga chiqqunga qadar mazkur AT kompaniyasida xavfsizlik bo'yicha eng katta xodim bo'lib ishlagan. Bu ma'lumot ham hakerlar to'g'risida. Kevin Mitnick nomli haker birinchi marta qamalganda telefon butkasidagi telefon liniyasi orqali butun kompaniya liniyasini 6 soat buzib tashlagani uchun qamalgan ekan. Unga so'nggi so'z berilganda u sudyaga qarab, "Men telefon trubkasiga bir marta xushchak chalsam, yadroviy urush boshlanib ketadi va bir kuni shunday qilaman ham" degan ekan. 1 tonna mobil telefon axlatida e'tibor bering, 60 tonna oltin rudasining axlatidan ko'ra ko'proq oltin bo'lar ekan. Bu esa mobil telefonlarining barchasida ma'lum darajada oltin bo'lishi bilan izohlanadi. Mobil telefonda SMS yozish bo'yicha 2014 yilda braziliyalik o'spirin Marcel Fernandes rekord o'rnatgan bo'lib, u 18 sekund ichida tasavvur qiling 25 ta katta so'zni mobil telefonda yozib, SMS qilib jo'natgan ekan.
1996 yılda Malayziya'da mobil telefonlarının haddan orta köp o'g'irlanayotganini mamlakat ma'muriyati tekshirishni boshlaydi. Keyin esa ularning baliqchilar o'g'irlayotgani ma'lum bo'ladi. Endi faktni aytamiz. Malayziyalik baliqchilar mobil telefonidan qarmoq sifatida foydalanishgan. Ular suvda mobil telefondan kuytarat qo'yib, baliqlarni diqqatini jalb qilishgan. Eng qizig'i shuki, bu usul baliqchilarga yordam bergan ekan. Dunyoda birinchi elektron pochtaga chiqa oladigan mobil telefon 1993 yilda IBM kompaniyasi tomonidan Amerikada sotuvga chiqarilgan bo'lib, uning nomi IBM Simon bo'lgan ekan. Yuri Gagarin birinchi marta kosmosga chiqib, yerga qo'ngandan keyin bir qizning yoniga yugurib kelib, "Bilmaysizmi, telefon butkasi qayerda bor?" degan ekan. Keyin esa u butkadagi telefondan Moskvaga, Kremlga telefon qilib, yerga qo'ngan haqida xabar bergan ekan. 1960 yilda Pentagonda qizil telefon nomini olgan telefon liniyasi o'rnatilgan bo'lib, uni qorovullashga 7 ta harbiy yollangan ekan. Bu telefon Kreml bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot uchun o'rnatilgan bo'lib, yadroviy urushning qachon boshlanish haqida Moskva va Washington shu telefon orqali gaplashgan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz uchun yoqimli ma'lumotlar oldinda.